Issiq havo. May oyida juda havo isib ketdi. Kecha kunduz halovat yo'q, tanalarim qizib ketdi. Dam olgani soya qani toshdek issiq qozon kabi. Chanqog'imni bosay desam muzdek suv yo'q, tomoqlarim qurib ketdi. Abdastani qo'liga oldim, o'tirib olib yuvay dedim. Quyosh suvni qaynatibdi, qo'llarim kuydirib oldim. Nevaralarim juda hayron, oyog'i yalang yura olmay dili vayron. Tek tursayam tanasidan suv chiqayapti. Mazza qilib o'ynalmasdan yurar sarson. Bu qandayin tasodif, quyosh yomon qizdiryapti. Asad hali bo'lgani yo'q, yurak bag'rim ezilyapti. Hali qachon kuz keladi, uni Xudo biladi. Allohning ishi, buni o'zi biladi. Yaxshi yomon ishlarni yana o'zi qiladi. Rahm ayla bandalarga, yayrab yashnab yashasin. Senga atay istig'forim, og'zimdan kalima tushmasin. Shukr deyman Allohim, havo issiq lekin tinch, mevalari g'arq pishsin, sekin emas tezroq tinch.